Assalomu alaykum qadrli suhbatdoshim. Zebin Sohmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman va Psixomet klinikasining rahbariman. Nimaga Zebin sopani oldilarida non turibdi? Nimaga suv turibdi? Juda ham oddiy va juda ham murakkab. Juda ham murakkab fobiya haqida gaplashamiz bugun, fagofobiya haqida. Fagofobiya bu tomog'imga bir narsa tiqilib qolib, yutolmay qolaman degan qo'rquvni otini fagofobiya deydi. Ya'ni mana shu nonni emish, burdalaysiz, tishlaysiz, og'izga solasiz, chaynaysiz va chayna bu bo'tqa bo'lgandan keyin ham yutolmaysiz. Buni otini fagofobiya. Mana aytaylik, oddiy odam masalan, men mana shu nonni og'zimga soldim. Endi ishni boshlayman. Qanaqa yeyapman? Oddiy yeyapman. Yubogandan keyin uni yutishim kerak. Ammo fagofobiyaga uchraganlar mana shu yubogandan keyin yutmasdan og'izda chaynuradi, chaynuradi, chaynuradi. Butqaga aylanadi. Og'izdagi suli toshib ketib yutish kerak, ammo yutmaydi. Ba'zan yemaydi ham. Sizlardan uyalganimdan yarim yamlab yutib yubordim. Lekin fagofobiyadagilar shashlik yemaydi, non yemaydi, kotta chilamaydi, judayam ko'voq chanuradi. Kartoshkani ezib yeydi, sabzini ezib yeydi, go'shtni iloji boricha eng ko'k mayda qilib maydalaydi, farsh qilib, uni ham yesaydi, yemasa yemaydi. Mana fagofobiya qanaqa fobiya. Ba'zan mana shu sho'rva, mana shu sho'rvani ham marlidan o'tkazadi. Mana shu sho'rvani ham marlidan o'tkazadi. Keyin ichadi. Fagofobiyaga uchraganlar hayotida biron bir og'ir voqea, biron bir og'ir holatga uchragan odamlardir. Masalan, qachondir shashlik tiqilib qolgan, qachondir baliqning qiltanog'i tomog'ida qolib ketgan, qachondir ovqat yeb uxlab qolib, tomog'iga bo'g'ilib qolgan, qachondir ovqat yeb, non yeb ketayotganida yo'lda masalan oyog'i chuqurlikka tap etib tushib, nafasi ichiga tushib, semchikka yoki jivachka o'tib ketib qolgan. Yoki men yaqinda bir patsient bilan ishladim, yo'lda ketayotganida shunda mashinadan suvni olib ichaman deganlarida ana shu suv tiqilib qolgan. Bakalashkani otib yuborganlar, suvni otib yuborganlar, lekin suv o'tmagan. Endi to'xtamaydilar. Shunaqa yo'lda o'rtasida. O'sha odam suv ichmaydigan bo'lib qolganlar. Qoshiq, qoshiq, qultum, qultum, qultum qilib suv ichadilar. Ya'ni fagofobiya juda ham xavfli fobiya. Fagofobiya juda ham tez insonni charchatib tashlaydigan fobiya. Fagofobiya insonni ozdirib yuboradigan fobiya. Bu odamlar nafaqat uyida, ko'chada ham ovqat yeyishmaydi. Bu odamlar quyuq narsalarni ham suv bilan aralashtirib, eng suyuq holatga keltirib yeyishlari mumkin. Bu odamlar hayot lazzatini unutib qo'yadilar. Bu odamlar to'yga, tug'ilgan kunga, restoranga, kafega bormaydilar. Bu odamlar uyda ham mana shu o'zini qilig'idan qolmasdan hamma narsani bo'tqa qilib, og'izda 2 minut chaynab yashaydigan odamlardir. Hurmatli aziz suhbatdoshim. Bilaman. Fagofobiyaga uchragan odamlar atrofingizda bo'lishi mumkin, juda kam bo'lishi mumkin, ammo men mana shu videoni tayyorladim. Sababiki u insonlarga yordam kerak.
Fagofobiyaga uchragan insonni qanday davolaymiz? O'zingni qo'lga ol. Bu narsa o'tib ketdi. Mana yeb ko'r. Degan narsa o'tmaydi. Bu gapni xola, amma, ota, ona, aka, uka, er, bola gapirib bo'ldi. Bo'lishdi gapirib. U bola baribir, u odam baribir, u ayol baribir ovqat yemaydi. Ikkita qo'lini ushab turib, og'ziga tiqib, yut desa chinqirishi mumkin, baqirishi mumkin. Qo'yasanlarmi, yo'qmi? Yemayman men deyishi mumkin, lekin u odam ana shu fagofobiyadan qutulib qolmaydi. Ayniqsa o'smirlarda va bolalarda ham fagofobiya holati bo'lishi mumkin. Bu ham juda ham og'ir narsa. Ya'ni bolalarda uchragan fagofobiya, yaqinda bir o'smir bilan ishladik. O'sha shirin yemay qo'yganlar, faqat suv, sho'rva ichadilar, ozib ketgan, 15 kiloga ozib ketgan, nevroz fonida yana o'lib qolaman degan, tiqilib qolsam o'lib qolaman degan qo'rquvlar keladi. Nonni, ovqatni ko'rguncha tiqilib qolsam nima bo'ladi, ovqat yesam nima bo'ladi degan qo'rquvlar keladi. Dasturxonni oldiga kelishdan bezillaydi, hech kim yo'qligida alohida bo'lib olib, alohida o'sha butqasini, sho'rvasini qo'yib olib ovqat yeyishadi. Ularga oson emas. Ularga yordam bering, qanaqa qilib mutaxassisga yo'llang. Biz fobiyalar bilan ishlaydigan, nevrozlar bilan ishlaydigan mutaxassislarimiz, bizga murojaat qiling. Bizning telefon raqamlarimiz 90 944 46 12 90 39 22 89. Ishxonamiz Chilonzorda joylashgan. Manzilimizni ko'rsatib o'tganmiz. Bizning platformalarimiz YouTube, Telegram, Instagram va Facebook ijtimoiy tarmoqlarida bizni kuzatishingiz mumkin. Albatta, sizning hayotingiz farovon bo'lishi kerak. Buning uchun qadam qo'ying.